Assalomu alaykum Andijon Chorva kanali a'zolari. Mana bugun o'zim boqayotgan 5 bosh buqamni mehnati, qanday ratsionda boqyapman, shular to'g'risida bir siz azizlar bilan fikr almashgan bo'ldik. Videolarimizni oxirigacha ko'rib, fikringizni kommentariyada yozing. Videomiz kengroq tarqalish uchun like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Bizni obuna bo'lmasdan kuzatayotganlar kanalimizga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmanglar. Albatta bu hayvon boqishni o'zi oson emas. Shu hayvon boqishning mehnati, qanday ratsionlarda, qanday o'lchamlarda yem, silos berayotganlarimizni to'lig'icha sizlarga ko'rsatishga harakat qildik. Videomizda gapirishimizda xato va kamchiliklar bo'lsa, uzr so'rab qolamiz. Mana bu mollarimizni yeydigan kunlik bir mahallik ratsioni. Bu 8 kilogramm silos. Bu esa 1 kilogramm kunjara. Har bir molga shunday idishda beriladi bittadan. Bu esa bug'doy yorma. Bu ham 1 kilogrammdan har bir mol uchun. Shunda 2 kilogramm yem, 8 kilogramm silos yeydi har bir mol bir mahalida. Mana mollarimizni kundalik bir mahal yeydigan ratsioni bu. Albatta mol boqayotganda ratsionga ham katta e'tibor berish kerak. Chunki ratsion molni semirishi, rivojlanishi uchun juda katta rol o'ynaydi va o'ziga yarasha bir qonun qoidalarga amal qilish kerak. Mana bu hovuzimizda esa suv chiqadi, gram suvi. Shu ertalabda misol uchun bersak, ichib bo'lgandan keyin chiqarib tashlaymiz. Chunki sovuq narsa molning organizmiga salbiy ta'sir qiladi va ratsion buzilib, o'ziga olishi, semirishi pasayadi. Hammalarga chorvalarga Alloh taolo baraka bersin. Kanalimizda mehmonlar obuna bo'lsin.